Xuddi qush oldi emasmi? Nega unaqa bo'lib ketgan? Ha. Fransuzskiy alpin echkilar o'rtoqlar, toda xo'jalari bor ekan. Qaranglar, qaranglar. Mana shu o'zimizni yurtda mana shunaqa echkidan bitta ikkitasi bo'lsa, endi vallohu alam bitta kichkina oylikni kambag'allikdan olib chiqadi-da. Hammaga bo'lsin. Yurtimizda mana shunaqa zotli echkilar ko'paysin. Ular o'rtacha 100 litr bittasi berar ekan, bu 250 ta fermanchida bo'lganda. Agar tasavvur qilinglar, bitta odam ikkita donasi uyda boqsa, ko'rsatkichlar juda baland bo'ladi. 5 litr, 6 litrdan kam bermaydi bular, individual boqilsa. Bu ferma sharoitida 3,5-4 litr ekan ko'rsatkichlar.